Kuyov bola, assalomu alaykum. Emas ekansan, o'rtoq. To'yda qancha kutdim man seni, kelmading. O'rtoq, qo'y shu narsalarni. Mana bu to'yini olib qo'y. Nima qilaman? Qanaqasan? Yaxshi o'tdimi, главный si? Yaxshi. O'rtoq, eshitdim, zo'r bo'pti to'ying. Xabarim bo'ldi, bolalardan eshitdim. Eng so'nggi modadagi ko'ylaklarni kiyibsan, kiydiribsan kelin bolaga, eshitdim. Bitta narsa. Keyin o'sha ani oxirgi modada kiygan ko'ylagida, kecha to'yga olib chiqqan ko'ylagida xotiningni bitta olib chiq, bitta ko'ray, do'stim. Nima deyapsan, ha? O'ylab gapiryapsan. Nima Gapingni? deyapman? Kecha 300 kishiga tekinga ko'rsatding-ku, 1000 dollar to'yini beryapman senga. Nima qilibdi? Ko'ryapsanmi? San, o'rtoq, o'sha ochuv sochuv kiyimida to'yga olib chiqib ko'rsatishga nomus qilmabsan. Man kelib ko'rishga nomus qildim, o'rtoq. Ochuv sochuv kiyimida to'yga olib chiqib ko'rsatishga nomus qilmabsan. Man kelib ko'rishga nomus qildim, o'rtoq.